Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. İman TV kanalına hoş geldiniz. Eğer de siz kanalımızda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam o'z ahallaridan ba'zilarga panoh tilaganlarida o'ng qo'llari ila silab Allahumma rabban nasi izhibil ba'sa isfi anta shafi'i la shifaa illa shifauka shifaan la yugadiru saqaman derediler. İki şeyh rivoyat qilgan. Sharh: har bir dam soluvchining bemorni o'ng qo'li bilan silab turib dam solishi shundan olingan. To'g'rirog'i duoni o'qib, o'ng kaftga dam solib, so'ng o'sha o'ng kaft bilan bemorni silash kerak. Duoning ma'nosi quyidagicha: Allohim, odamlarning Robbi, shiddatni ketkaz, shifo ber. Shifo beruvchi sensan, shifoingdan boshqa shifo yo'q. Hech qanday dardni qo'ymaydigan shifo ber. Hadis va hayot kitobidan. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Vassalatu vassalamu ala Rasulina Muhammed Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in Amma ba'd Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu Muhterem aziz yurttaşlar Allah Hak Subhanahu ve Ta'ala'nın merhameti bilen Siz azizler bilen bugün uluh kullerde Ona şimdi bir Şaban aylarda yüz kuruşligimizni nasip kılıp durupti Hammamizga ma'lum ki, bütün olamdagi insoniyatga bugun og'ir bir sinovni Alloh taolo yubordi. Albatta biz buni sinov deb qabul qilamiz va bu sinovdan inshaalloh Allohning yordami bilan eson omon chiqib olishligimizga ham ishonib, Allohga tavakkul qilib turibmiz. Bütün olamga tarqagan bu virus ming afsuslar bo'lsin-ki, bizning yurtimizga ham kirib keldi. O'zingiz buni matbuotdan xabardor bo'lib turibsiz. Yurtimizda muhtaram yurtboshimiz boshchiliklarida koronavirus kasalligi tarqashini oldini olish O'zbekiston Respublikasida yashayotgan har bir fuqaroni, yosh u qari, ayol erkak hammamizni ushbu kasaldan muhofaza qilishlik uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilyapti. Eng asosiysi ayni kunlarda azizlar karantin e'lon qilindi. Bundan ko'zlangan maqsad bitta. Bu ham bo'lsa, kasallikni yoyilib ketishligini oldini olish. Oqil kimsalar, zakovatli kimsalar albatta buni to'g'ri qabul qilib, bu ko'rsatmalarga amal qilib, hozirgi kunda uylarda o'tirishlikni ma'qul topilyapti. Mana ko'chalarda avtoulovlarni ham yurishlari Toshkent shahrida to'xtatildi. Ko'p viloyatlar markazlarida to'xtatildi. Bundan ko'zlangan maqsad faqat bitta azizlar. Bu odamlarga ushbu kasallikni yoyilib ketishligini oldini olish. Bunday paytlarda mu'min musulmon banda albatta o'zini rahbarlariga itoat qilish kerak. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, "Sa'izu billah va ati'ulloha va ati'ur rasul va ulil amr minkum." Allohga Allohning payg'ambariga va o'zlaringizdan bo'lgan rahbarlarga itoat qiling dedi. Itoat bizlarni ezgulikka, yaxshilikka yetaklaydi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam Uhud maydonida bo'lgan urushda bir topshiriq bergan edilar. Bir nechta kamonchilarni tog'ning tepasiga chiqarib qo'yib, mana shu joydan qimillamasdan turishlik topshirig'ini bergan edilar. Jang boshlangandan keyin o'sha tog'da turgan kamonchilar o'z nafslariga berilib biz unutildik agar pastga tushmasak biz o'ljadan quruq qolamiz deb tog'dan tushib ketgan edilar. Bilasizmi natijada nima bo'lgan? Natijada ular o'sha tog'da turishligi bilan orqadan kelayotgan dushmanni to'xtatib turgan edilar. Pastga tushganlardan keyin dushman kelib musulmonlarni ikki tomondan qurshovga olganlar. Va eng buyuk sahobalardan 70 tasi hatto payg'ambarimiz alayhi salomning amakilari Hamza radhiyallohu anhu ham mana shu jangda vafot bo'lganlar, shahidlik topganlar. Hatto rasulimiz alayhi salatu vasallam ham mana shu jangda jarohatlanganlar. Butun tarixchilar, qancha-qancha islom ulamolari
bu vakiyani qayta qayta takrorlab misol keltiradilar ki qachoniki musulmon ummati o'z rahbarining topshirig'iga itoat qilmas ekan Alloh ularga mana shunday sinovlik balo yuboradi deb aytdilar. Bugun bizning rahbarlarimiz azizlar uyda o'tirishlikni, masofa saqlashlikni, niqob taqishlikni, odamlar bilan yaqinga muomala qilmaslikni, qo'l berib ko'rishmaslikni tavsiya beryaptilar. Har birimiz mutaxassisni ko'rsatmasiga amal qilishga majburmiz. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'zicha ko'rsatma berayotganlar ham ko'payib ketdi. Tor fikrlarcha chiqib bu Alloh taqdir qilmasa yuqmaydi, hattoki o'sha niqobni taqishlikni ham hojat yo'q deyotganlarni ko'ryapmiz. Karantinga bepisandlik qilib hatto ming afsuski mana shunday bir paytda to'planib marosim, to'y, tadbir o'tkazayotganlari ham bo'ldi. Ko'chalarda niqobini yechib ataylatdan yurganlarni ko'ryapmiz. Bu hammasi bir soxta qahramonlik. Agar qo'pol qilib aytsak, bir ahmoqgarchilikdan boshqa narsa emas. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Madina Munavvaraga kelganlarida qarasalar madinalik xalq dehqonlar xurmoni ayni gullagan paytda uzun tayoqlarni olib urayotgan ekanlar. Daraxtlarni shoxlariga yog'och bilan urayotgan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalom buni ko'rib hayron bo'ldilar-da, "Nega bunday qilyapsizlar?" dedilar. Ular aytdilarki, "Mana shu yog'och bilan ursak, xurmo yaxshi meva beradi," dedilar. 14 asr muqaddam, albatta tabiiyki, o'sha davrda yashagan xalq bir mevalarni gullarida meva hosil bo'lishlik uchun mevalar gulini changlanishligini ilmiy nuqtai nazardan bilmas edilar. Faqatgina o'sha o'zlarini tajribalaridan kelib chiqib, qo'llarida tayoqlari bilan gullarni urganda changlanish natijasida meva yaxshi hosil berishini bilar edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makka'dan kelib Madinaliklarni bu holidan hayron bo'ldilar-da, ularga qarab, "Bunaqa qilmanglar. Alloh bersa meva bo'laveradi. Bunday qilib urmanglar," deb aytdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning gaplari shunday bo'lganligi uchun ular tayoqlarini tashladilar-da, xurmolarni, shoqlarini urishlikdan to'xtadilar. Lekin o'sha yili xurmo yaxshi meva bermadi. Bu holatdan ajablangan ansoriylar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yuzlandilar. Shunda rasulimiz alayhisolam ularga qarab, "Men sizlarga Qur'ondan, hadisdan, ya'ni men sizlarga shariatdan gapirsam, Allohning buyruqlarini gapirsam qilinglar, ammo dunyo ishlarini sizlar mendan ko'ra yaxshi biluvchilar sizlar. Shunday ekan, o'zingizlarda ilminglar bilan dunyo ishingizlarda o'zingizlar hal qila beringlar," degan ma'noda ko'rsatma berganlar. Tasavvur qiling, rasulimiz alayhisolatu vasallam aytibdilar bu gapni. Bugun mutaxassis bo'lgan butun dunyodagi mana shu ayni bu koronavirus bo'yicha mutaxassislar, virusologlar, o'sha virus ilmini olimlari va boshqa tibbiyot olimlari qayta ta'kidlayaptilarki, butun insoniyatga qarata eng birinchi qo'lingiz bilan ko'rishmang. Chunki mana shu ko'rishlik sizga virusning yuqishiga sabab bo'ladi. Niqob qiling va eng asosiysi uyda o'tiring deyapti. Jamoatga yaqinlashmang, masofani saqlang deyapti. Demak, bu o'sha xuddi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'rsatma berganlardek, dunyo ishini dunyo mutaxassislari bizga aytibdi. Bunga itoat qilishligimiz lozim bo'ladi. Bugun uyda o'tirib bir oilani boshqarish qancha mushkil ekanligini ko'rib turibmiz. Uni iqtisodi, ularni bir oilada jipslashib ushab turishlik, nima bilandir band qilishlik, bolalarimizni ta'limoti shunchalik og'ir ekanki, bir oilani tashvishi. Lekin 33 milliondan ortiq xalqini tashvishida turgan muhtaram yurtboshimizni Alloh boshlarini salomat qilsin deb duo qilib, ularni ko'rsatmasiga yelkadosh bo'lishlik bugun O'zbekiston yurtidagi har bir fuqaroning burchi. Buning uchun biz yurtboshimizni haqqiga duo qilishligimiz, ularni Alloh salomat qilsin, yurtimizni, vatanimizni bu qiyinchiliklardan olib chiqib ketishliklarda Alloh o'zi yordamchi bo'lsin deb Allohdan so'rab qolamiz. Va fidokorona xizmat qilayotgan har bir shifokorlar, ko'chada hammamizni qo'riqlayotgan huquqni muhofaza qiluvchi har bir tashkilot vakillari va mutasaddilar, hukumat xodimlari hammasi yurtim, xalqim deb bugun ko'chaga chiqyaptilar. Ular ham uyda o'tirishlari mumkin edi, lekin fuqarolik burchi, vijdoni, iymoni ularni ko'chaga olib chiqyapti.
Şundayken ularını ham Allah o'zi salomat qilsin. Azizler, hammamiz ko'rsatilgan ko'rsatmaga amal qilishimiz kerak. Allah bizga o'zi yordam bersin, dardmandlarning barchasiga shifoi karam ato qilsin. Yurtimizdan bu baloni va butun insoniyatning boshidan bu baloni Alloh tez ko'tarishlik